Assalomu alaykum bilimgachon kaka abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda modulli tenglamalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha ayrim misollarni yechilishini tushuntirib o'tamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Demak, modulli tenglamalar. Bu mavzu bo'yicha sizga 4 ta formulani va shu mavzuga oid ayrim masalalarni ko'rsatib o'taman. Demak, birinchi formulamiz modul ichida fx funksiya teng bo'lsa aniq bir musbat songa. Albatta, bu yerda musbat son bo'lishi kerak. Nimaga deganda, modulning ichidan hech qachon manfiy son chiqmaydi. Agarda modulimiz manfiy songa teng bo'lib qolgan tenglamalarni ko'rsangiz, albatta u tenglamaning yechimi bo'sh to'plam. Yechimi yo'q bo'ladi. Endi bu formulamizda biror bir funksiya, bu funksiyamiz qanday bo'lishi bizga shart emas, ixtiyoriy bir funksiya bo'lishi mumkin. Xohlagan bir x ga bog'liq funksiya bo'lishi mumkin. Endi bunday tenglamani qanday qilib yechamiz? Shu fx funksiyamiz teng bo'lishi kerak shu sonning o'ziga va shu fx funksiyamiz teng bo'lishi kerak shu sonimizning manfiylisiga. Endi shu formulaga oid bitta misol ko'rsatib o'taman. Masalan, 2x-1 modulda teng bo'lsa 3 ga. Mana modulni tenglama. Bu modul ichidagi ifodani yozib olamiz va shu sonning o'ziga tenglaymiz va yana shu ifodani yozib olib, shu sonning minusligiga, manfiylisiga tenglab olamiz. Endi bu tenglamani yechishni bilasiz. Bu sonni o'tkazamiz va 4 ga x teng 2 ga teng chiqadi. Bu birinchi yechimimiz. Bu yerda esa bu ikkinchi yechimimiz. Demak, modulli tenglamamiz shu ikkita yechimdan iborat bo'ldi. Endi keyingi formula, ikkinchi formulani ko'rsatsak, masalan, modul ichida biror bir funksiya teng bo'lsa, xuddi o'ziga, shu funksiyani o'ziga. Bunday modulli tenglamalarni qanday qilib yechamiz? Shu modulni ichidagi funksiyani katta yoki teng 0 dan qilib tengsizlik hisoblasak bo'ldi. Masalan, 1 teng bo'lsa shu 2x-1 ga. Demak, modulni ichidagi funksiyani yozib olamiz va uni 0 dan katta yoki teng qilib shu tengsizlikni hisoblaymiz. Demak, 2x katta yoki teng 1 dan va x katta yoki teng 1 taqsim 2 dan. Bu tengsizlikni yechimini albatta oraliq usulida hisoblaymiz. Shu sonni belgilab olamiz va x-larimiz shu sondan kattalar deyapti. Demak, shu sonimizdan katta sonlar o'ng tarafda, kichik sonlar chap tarafda bo'lar edi. Demak, bizning javob 1 taqsim 2 dan plus cheksizgacha. Bu yerda tenglik bor, yechimimiz albatta kiradigan kaosda. Endi keyingi formulamiz yuqoridagi formulaga o'xshab ketadi. Biror funksiya modulni ichida teng bo'lishi kerak shu funksiyaning manfiylisiga. Xuddi o'ziga emas, oldida minus ishoralisiga teng bo'lsa, bunday tenglamani qanday qilib yechamiz? Demak, modulning ichidagi funksiyani yana yozib olamiz va uni kichik yoki teng 0 dan qilib
tengsizlik geçemiz. Yana şu misal orkali tushuntirib o'taman. Sizga har doim oldida minus qo'yib beravermaydi. Mana bu ko'rinishda berishi mumkin. Endi bu yerda ozgina o'zgartirish kiritamiz va bu ifodalardan minus ishorani chiqarib yozamiz. Shunda mana bu ifodamiz va mana bu ifodamiz bir-birisi bilan bir xil. Oldida manfiy ishora bor. Endi biz mana bu modul ichidagi ifodani yozib olib, uni 0 dan kichikka teng qilib, tengsizlik eshitsak bo'ldi. Va yana oraliq usuli kichik sonlar chap tarafda va bizning javob minus cheksizdan 1 taqsim 2 gacha. Endi keyingi formulamiz tenglikning ikkala tarafida ham modulli funksiyalar bo'lsa bunday tenglamalarni qanday qilib yechamiz? Bu tenglamamizni xuddi yuqoridagi hisoblagan tenglamamizga o'xshatib hisoblaymiz. Bu tenglamamizda aniq musbat songa teng bo'lar edi. Bizda esa shu tarafida yana bitta funksiya berilgan. Biz buni shu fx funksiyani, shu funksiyani o'ziga tenglaymiz va shu fx funksiyani shu funksiyaning manfiylisiga tenglab masala yechamiz. Demak, bunday masalalarimiz yuqoridagi birinchi formulaga o'xshaydi. Endi mavzuga oid ayrim masalalarni ko'rib o'tsak, birinchi masalamiz modul ichida x plus 1 teng bo'lsa 2x minus 1 ga. Bu ham modul ichida. Savol: tenglamaning nechta ildizi bor deyilgan. Demak, biz bu tenglamani hisoblab nechta ildizga ega ekanligini aytib o'tishimiz kerak. Demak, bu masalamiz yuqoridagi aytib o'tgan formulamizga aynan tushib turibdi. Demak, biz shu modul ichidagi funksiyani shu funksiyaga tenglaymiz va yana shu modul ichidagi funksiyani yozib, mana bu funksiyamizni manfiylisiga tenglab yozamiz va ikkala tenglamani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Endi bu yerdan mana bu x ni bu tarafga, mana bu 1 ni esa bu tarafga o'tkazsak, bu tarafda 2 va bu tarafda esa x paydo bo'ladi. Va bizning tenglamamizni birinchi yechimi bu 2 ekan. Endi bu tarafini hisoblasak, xni bu tarafga va 1 ni bu tarafga o'tkazsak, bu tarafda 3x va bu tarafda 1 dan 1 ni ayirib tashlasak 0. Demak, tenglamamizning ikkinchi yechimi 0 ekan. Demak, bizning tenglamamizda 2 ta yechim bor. Endi keyingi masalaga o'tsak, minus a x teng modul a. Tenglama yagona musbat yechimga ega bo'ladigan aning barcha qiymatlarini toping. Demak, bu yerda tenglamamiz yagona musbat yechimga ega bo'ladigan aning barcha qiymatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Endi bu yerda mana bu ani tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuboramiz va u albatta bo'lish bo'lib o'tadi shu ko'rinishda. Endi agarda shu amiz
müsbət son bolsun deyə fərəz qılsək, demək bu yerlər müsbət son bolsa, x-imiz nəməyə teng boladı. Demək ə müsbət, modul içində müsbət son tursa, şu sonun özü çıxadı və kəsrini yazıb olsak, bu yerdə tenglamamızın yeçimi minus 1-ə teng boladı. Bizga yagona müsbət yeçim deyilgan edi, demək bizdə ə müsbət son bo'lishi mumkin emas ekan. Endi əmizni 0 dan kichik manfiy son deb faraz qilsak, x teng modul ichidan manfiy son oldida minus ishora bilan chiqadi va maxrajda yana a, bu yerda minus ishoralar va alar qisqarib x-imiz 1 ga teng bo'ladi. Bizdan savolda tenglama yagona musbat yechimga ega bo'ladigan aning barcha qiymatlarini toping deyilgan edi. Demak, tenglamamiz yagona va musbat yechimga ega bo'ldi. Demak, bizning a-mizni qiymatlari barcha manfiy sonlar to'plami ekan. Demak, bizning javob a 0 dan kichik. Endi keyingi masalamizga o'tsak, ushbu x kvadrat minus 8x plus 7 teng minus 7 plus 8x minus x kvadrat. Tenglamaning barcha natural yechimlari yig'indisini toping. Demak, bu tenglamamizni qanday qilib yechamiz? Bu tenglamamiz yuqoridagi aytib o'tgan formulalarimizga tushib turibdi. Bu tenglamamizni shu formulalarimizga o'xshatib olishimiz kerak. Uning uchun tenglamani bu tarafidagi ifodalardan manfiy ishorani chiqarib yozib olamiz. Demak, x kvadrat oldidagi manfiy ishora chiqib ketsa, x kvadrat plusdan bo'lib qoladi. X ning oldida manfiy ishora chiqib ketsa, demak manfiy ishora bo'lib qoladi va mana bu manfiy ishora chiqib ketsa, 7 musbat ishoradan bo'lib qoladi va mana bu modul ichidagi funksiya bilan mana bu kaos ichidagi funksiya bir xil va bu kaosimizni oldida manfiy ishora kelyapti. Biz bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Modul ichidagi funksiyani yozib olamiz va uni 0 dan kichik yoki teng qilib tengsizlik yechamiz. Demak, bu yerda kvadrat tengsizlik kelyapti. Bu tengsizlikni yechishimiz uchun albatta bu tengsizlikni ko'paytuvchilarga ajratib olishimiz kerak. Uning uchun bu yerdagi x larning 0 ga aylantiradigan qiymatlarni topishimiz kerak bo'ladi. Bu qiymatlarni viet orqali topib olsak, demak, bitta yechimimiz 7, ikkinchisi 1. Demak, bu ifodamiz quyidagicha ko'paytuvchilarga ajraladi. X minus 7 va x minus 1. Kichik yoki teng 0 dan. Endi bu tengsizlikni yechishimiz uchun oraliq usulidan foydalanamiz. Oraliq chizib, mana bu qavslarni 0 ga aylantiradigan qiymatlarini shu yerga yozamiz va oraliqlarga ajratamiz. Bu yerda albatta 7 va 1 lar kiradigan qavsda bo'lishi kerak. Nimaga deganda, bu yerda tenglik bor. Endi mana bu yerlarga ishoralarni yozib chiqishimiz kerak edi. 7 dan katta sonlarni mana bu qavslarning ichidagi x larga qo'yib chiqamiz va bu yerni ishorasini aytishimiz kerak. Demak, 8 ni olsak, bu yer musbat va bu yer ham musbat. Musbat sonni musbat songa ko'paytirsak, albatta musbat son. Endi 1 va 7 orasidagi sonni
tanlab olamiz. İxtiyoriy 1. Bu yerdan 2 ni tanlab olsak, bu yerga olib kelib qo'ysak, bu yerda manfiy son, bu yerda esa musbat son. Manfiy sonni musbat songa ko'paytirsak, manfiy son. Endi 1 dan kichik sonlardan xohlagan bir sonimizni tanlaymiz. Men 0 ni tanladim va 0 ni shu yerga olib kelib qo'ysam, bu yer ham manfiy, bu yerga olib kelib qo'ysam, bu yer ham manfiy. Manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak, albatta musbat son. Endi bu tengsizligimiz 0 dan kichik bo'lyapti. Shuning uchun biz manfiy oraliqni javob qilib olamiz. Demak, bizning javob 1 dan 7 gacha 1 va 7 lar ham kiradigan qavsda. Bizdan tenglamaning barcha natural yechimlari yig'indisini toping deyilgan edi. Endi biz natural yechimlari yig'indisini hisoblab chiqishimiz kerak bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 va 7. Endi bu qancha chiqadi? 3 bilan 7 ni qo'shsak 10, 4 bilan 6 ham 10, demak 20. 20 ga 5 ni qo'shsak 25 va yana 3 ni qo'shsak 28. Demak, bizning javob 28. 4-chi masalamiz x minus 2 ning kvadrati minus 4 x minus 2 modulda va plus 3 teng 0. Tenglamaning ildizlari ko'paytmasini toping. Demak, biz tenglamaning ildizlari ko'paytmasini topishimiz kerak. Endi mana bu kalsni ochib yuborsangiz, bu masalani yechishda ancha ko'p vaqtingiz ketib qoladi. Esingizda bo'lsa, mana bunday xossa yozgan edik. Biror bir sonning kvadrati shu sonning modulini kvadrati kabi yozish mumkin edi. Demak, biz shundan foydalanamiz va bu yerga x minus 2 ning modulini kvadrati kabi yozib olamiz va 4 minus x minus 2 modulda plus 3 teng 0 ko'rinishidagi tenglama kelib chiqadi va biz bu yerdan x minus 2 modulni t deb belgilab olsak, bu yerda oddiy kvadrat tenglama kelib chiqadi. Va bu kvadrat tenglamani yechimlarini viet orqali topib olamiz. Birinchi yechimimiz 3 va ikkinchi yechimimiz 1. Demak, tenglamani ildizlarini yig'indisi 4, ko'paytmasi esa 3 bo'lishi kerak edi. Demak, biz 3 va 1 ni tanlab oldik. Qo'shsak 4, ko'paytirsak 3. Demak, biz to'g'ri tanladik. Endi bu tenglamamizning yechimi emas, biz tenglamamizda x larni topishimiz kerak. Shuning uchun bu topilgan t'larni mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. Demak, x minus 2 modulda teng 3. Demak, tenglamani yechib olsak, x minus 2 ni 3 ga va yana x minus 2 ni minus 3 ga tenglaymiz. Va birinchi yechimimiz, bu sonimiz bu tarafga o'tsa 5. İkinci yechimimiz minus 1. Endi keyingi tani olib borib qo'ysak, modul x minus 2 1 ga teng bo'ladi va bu yerdan yana 2 ta tenglama kelib chiqadi. Uchinchi yechimimiz 3 ga va 4-chi yechimimiz plus 1 ga teng bo'ladi. Demak, tenglamamizda 4 ta yechim bor. Bizdan esa tenglamamizning ildizlarini ko'paytmasi so'ralgan. Demak, 5 1 4 va minus 1. Demak, bu tenglamamizning yechimi minusdan
Uzr şu yerde biz xato sonni olib ketibmiz. 4 emas, bizda 3 edi. Demak, biz bu yerga 3 ni yozib yuboramiz. Albatta uzr so'raymiz buning uchun va 5 ni 3 ga ko'paytirsak 15 va mana bu minus ham bor va javob minus 15. Bizning javob minusdan 15. Endi keyingi masalaga o'tsak. X minus 4 plus x minus 2 modulda va yana plus x minus 3 modulda teng 7. Tenglama yechimlarining yig'indisini toping deyilgan. Demak, biz bu tenglamamizning yechimlarini yig'indisini topishimiz kerak bo'ladi. Endi bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Albatta bu ifodalarni musbat yoki manfiy ekanligini biz bilmaymiz. Shuning uchun bu tenglamani yechishda tengsizliklardan foydalanamiz. Oraliq chizib olamiz va har bir modulni 0 ga aylantiradigan qiymatlarini yozib olamiz. -4 va 2 va yana 3 va oraliq chizib olamiz. Endi shu oraliqlarning ichiga ishoralarni yozib chiqamiz va bu ishoralarni qayerdan va qanday qilib yozamiz. Bu ishoralarni yozish uchun albatta 3 dan katta sonni 4 ni olib, har bir modulning ichidagi x larni o'rniga qo'yib chiqamiz va har bir modulni ishorasini yozib olamiz. Demak, 4 ni bu yerga olib kelib qo'ysak, plus, demak, bu modulimiz plus ishorali. Bu yerga olib kelib qo'ysak, plus, bu yerga olib kelib qo'ysak ham plus. Demak, 3 ta modulimiz ham plus ekan. Endi bu yerdagi sonni olib borib qo'ysak, plus, plus, mana bu modulimiz minus. Bu yerdan birni tanlab olsak, plus, minus va yana minus. Endi bu yerdan minus 5 ni tanlab olsak, minus, minus, minus. Endi nima qilamiz? Bu tarafimiz minus cheksizgacha, bu tarafimiz plus cheksizgacha. Demak, birinchi ishimiz minus cheksizdan minus 4 oralig'ida har bir modulimizning ishoralari manfiy ekan, demak har bir modulimizni minus ishoraga ko'paytirib ochib chiqamiz. Minus x minus 4 minus x plus 2 va yana minus x plus 3 teng 7. 3 ta minus x bor, demak minusdan 3x. Bu yerdagi sonlarimizni hisoblasak, plus 1 va tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuborsak, teng 6 bo'lib qoladi va bu yerdan x minus 2 kelib chiqadi. Endi bu javobmi yoki yo'qmi tekshirishimiz uchun mana bu oraliqdan foydalanamiz. Shu yerdagi chiqqan javobimiz shu oraliqning ichiga tushishi kerak. Bu sonimiz esa bu oraliqning ichiga tushmayapti. Endi ikkinchi ishga o'tamiz. Ikkinchi ishimiz endi mana bu oraliq. Shu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir oralig'imizni bir ish qilib hisoblab chiqamiz. Demak, bu masalamizda 4 ta ish bor. Demak, 4 ta mana shunday tenglamani tekshirib chiqamiz. Albatta bu sal qiyinroq tuyuladi, lekin masalamizni aniq va to'g'ri yechish uchun shu usuldan foydalanishimiz maqsadga muvofiq. Endi ikkinchi ishimiz minus 4 dan 2 gacha. Endi minus 4 ni kiradigan qavsda
ikkini kirmaydigan qavsda qilib olaman. Nimaga deganda bu o'qdan hech bir sonni tashlab ketmasligim kerak. Bu yerda -4 ni kirmaydigan qavsda oldim. Shuning uchun bu yerda -4 ni kiradigan qavsda oldim. Agarda siz bu yerda -4 ni kiradigan qavsda olsangiz, bu yerda kirmaydigan qavsda olishingiz kerak bo'ladi. Endi masalamizni nechun davom qildirsak, bu oraliqda modullarimiz mana bu ishoralarga qarab ochiladi. Demak, birinchi modulimiz shu holicha, keyingi modullarimiz esa minusga ko'paytirilib ochiladi. Va bu yerda minus x va plus x qisqarib ketib, bitta minus x va bu sonlarni hisoblasak 9, tenglikning narigi tarafiga o'tkazsak minus 2 va tenglamimizning javobi bu yerda 2 chiqdi. Bu 2 shu oraliqqa tushadimi? Yo'q. 2 kirmaydigan qavsda turibdi. Shuning uchun bu yechimni ham ola olmaymiz. Bu yerda yechimni ham olmagandik. Endi 3-chi ish. 3-chi ishimiz mana bu oraliq va bu yerda 2 dan 3 gacha olamiz va 2 ni kiradigan qavsda 3 ni kirmaydigan qavsda qilib qo'yamiz va har bir modulni mana bu ishoralarga qarab ochamiz. X plus 4 plus x minus 2 va minus x plus 3 teng 7. Mana bu x bilan mana bu x ketdi va bu tarafda bitta x qoldi. Teng plus 4 minus 2 plus 3. Bu yerda 5 va 5 ni bu tarafga o'tkazsak 7 dan 5 ni ayirsak 2. Demak, tenglamimizning yechimi bu yerda 2. Endi bu son bu oraliqqa tushadimi? Ha, tushadi. Nega deganda mana bu 2 kiradigan qavsda. Demak, bizning tenglamimizning yechimi hozircha 1 va 2 ga teng bo'lib turibdi. Endi keyingi ishni ko'rib chiqamiz. Demak, 3 dan plus cheksizgacha bu oralig'imizda hamma modul plus qilib ochilishi kerak. X larni hisoblab chiqsak 3x va sonlarni hisoblab chiqsak -1 va tenglikning narigi tarafiga o'tkazsak +8 va x 8 taqsim 3. Bu sonimiz shu oraliqqa tushadimi? 8 ni 3 ga bo'lsak 2 dan kattaroq, lekin 3 ga yetmaydi, 3 bo'la olmaydi, 3 dan kichik son. Shuning uchun bu oraliqqa tushmaydi va bu ham yechim emas. Demak, bizning tenglamimizni yechimi 1 va u 2 ga teng. Bizdan tenglamaning yechimlarining yig'indisi so'ralgan edi. Demak, bizda faqat 2 bor, yig'indisi ham shu sonning o'zi. Demak, bizning javob 2. Endi yuqoridagi masalalarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz 2 modul ichida x va teng 1 taqsim 2 x minus 1. Endi bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Bu tenglamimiz ham yechilish usuli yuqoridagi tenglamaga o'xshaydi. Modul ichiga e'tibor berasiz va modul ichidagi ifodaning 0 ga aylantiradigan qiymatini qarashingiz kerak bo'ladi. Va modul ichidagi ifodaning 0 ga aylantiradigan qiymati bizning tenglamimizda 0. Demak, x ning o'rniga 0 ni qo'ysak, bu modulimiz 0 ga teng bo'ladi. Boshqa masalalarda shu yerda x minus 3 yoki 5x kvadrat minus 6x xohlagancha bo'lishi mumkin. Bizning masalamizda 0. Endi 0 dan katta sonlarni modulni ichiga qo'ysak, albatta musbat. 0 dan kichik sonlarni modulni ichiga qo'ysak, albatta modulning ichi manfiy, moduldan chiqadigan yechim emas. Modulning ichi manfiy bo'ladi. Endi shu oraliqqa qarab biz tenglamimizni yechishni boshlaymiz. 2 ta oraliq, demak bizning yechish usullar sonimiz 2 ta bo'ladi. Yuqoridagi masalamizda 4 ta oraliq edi. Shuning uchun
4'ta iş kılıp biz masalamızı hesaplayan edik. Bu masalamızda 2 xil iş boladı ve bunlar mana bunaka hesaplanadı. Minus çeksizden 0 geçe birinci işimiz bu modulunu minus kılıp açamız ve denklememiz minus 2x denk 1 taksım 2x minus 1 konuşadaki denkleme geldi ve bu denklemeni maddi geçişimiz gerek. Bu x'ni bu tarafga o'tkazamiz ve minus 2x minus 1 taksim 2x teng minus 1 bo'ldi ve bu yerda mahraj tanlashimiz kerak bo'ladi. 4x bu yerda 1x demek minusdan 5x taksim 2 teng minus 1. Bu minuslar qisqarib ketadi ve bu yerdan x'ni topib olsak 2 taksim 5. Bu yechimimiz şu aralıkka tushadi mi? Yok. Bu aralığımız manfi aralık. Demek manfi sonlar bo'lishi kerak. Bizning cevabımız ise müsbat son. Demek bu yechim emas. İkinci işimiz 0'dan plus çeksiz geçe. Endi 0'ni keradigan kavsda koyamız. Yukarıda aytib o'tdik. Sababini. Endi bu aralıkta modulni müsbat qilib ochamiz ve şu kabi hisoblaymiz. Kezamiz 2x minus 1 taksim 2x teng minus 1 ve 2'den mahraj versek 4x bitta x'ni ayirib tashlasak 3x taksim 2 ve minus 1. Bu yerden x'ni topib olsak minusdan 2 taksim 3. Endi şu sonumuz şu aralıkka tushadi mi? Yok, tushmaydi. Demek bizde yechim yok. Bo'sh to'plam. Yechimga ega emas degan cevaplar bo'lishi mumkin. Demek bizning cevap bo'sh to'plam. Endi keyingi masalaga o'tsak. 7-chi masala. X kvadrat minus 2x minus 3 modulda va teng a harfga teng. A'ning qanday qiymatida shu tenglama 3 ta har xil haqiqiy ildizlarga ega. Demak, A'ning qanday qiymatida deyilgan, demak biz A'ning qiymatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Endi bunday masalalarni qanday qilib yechamiz? Bu yerda tenglama 3 ta har xil ildizlarga ega deyilgan. Demak, 3 ta ildiz bo'lishi uchun bu tenglamamizni yechishda diskriminantni 0 ga tenglab yechamiz. Endi nimani? Diskriminantini 0 ga tenglaymiz. Albatta, oldin mana bu modulni ochib yuborishimiz kerak. Demak, x kvadrat minus 2x minus 3 teng a va yana yozamiz. Minus 3 teng minus a. Nimaga deganda modulni tenglama shunaqa qilib yoyilishi kerak edi. Endi bu tarafdagi a'larni bu tarafga o'tkazib chiqamiz. Demak, x kvadrat minus 2x va minus 3 va yana minus a teng 0. Bu ikkalasidan minusni chiqarib yuborsak, mana bu yer plusdan bo'ladi va shunday kvadrat tenglama keladi. Bu kvadrat tenglama uchun diskriminantni 0 ga tenglab ishlaymiz. Mana bu yerda ham shunaqa. X kvadrat minus 2x plus a ve minus 3 kılıp yazıp oldum. A'ni oldinroqqa koydum. Lekin hiç qanday qiymat o'zgarmadi. Mana bu kvadrat tenglamaga ham diskriminantni 0 ga tenglab ishlashimiz kerak bo'ladi. Nega deganda mana bu yoki mana bu tenglamamiz diskriminant 0 ga teng bo'lganida bitta yechimga ega bo'ladi. Bu tenglamamiz bitta yechimga ega bo'lsa, a'ning biror bir qiymatida bu tenglamamiz şu a'ning shu qiymatida 2 ta ildizga ega bo'lib qoladi. Nimaga deganda bu yerda diskriminant 0 ga aylanmay qoladi. Ana biz shunday qilib tenglama 3 ta har xil haqiqiy ildizlarga ega ekanligini mana shu yo'l orqali hisoblaymiz. Agar sizdan
Tenglamamız 4'te ildizgege degende biz diskriminantını 0'dan katta kılıp hesaplayan bolar edik. Endi masalani hesaplaşga ötsek diskriminantını topishimiz kerak. 4 minus 4 a s. Bu yerde plus a 3 plus a. 0 ga tenglashimiz kerak. Ve bu yerde tenglikni ikkala tarafın 4 ga bo'lib yuborsak bu yerde 1 ve bu kavusning yuzi. Ve bu yerden a'mız minus 4 çıktı. Endi şu yerde elbette a'mız manfi songa teng bo'lolmaydi. Nega deganda bu tarafta modul. A'mız elbette müsbet son bo'lishi kerak. Demek bu yechim bizga o'tmaydi. Endi bu tarafını hisoblasak yana diskriminant 4 as a minus 3 ve yana 0. Yana 4 ga bo'lib yuboramiz tenglikning ikkala tarafını ve 1 minus a plus 3 kelib chiqadi ve teng 0. Mana bu minusni ta'sir qilib ochib yubordim ve bu yerdan a'miz 4 ga teng kelib chiqdi. Endi şu a'miz bu yerda 4 bo'lsa, demek bu tenglamamiz bitta ildizga ega bo'ladi. Şu a'ni 4 ni bu tenglamaga olib kelib qo'ysak, bu tenglamada 2 ta ildiz kelib chiqadi. Demek tenglamamizda bu tarafida bitta ildiz, bu tarafida 2 ta ildiz bo'lsa, demek tenglamamiz 3 ta har xil ildizlarga ega bo'ladi. Demek bizning javob a'miz 4 ga teng bo'lishi kerak ekan. Bizning javob a teng. Demek bu masalani yechishda e'tibor bergan bo'lsangiz, albatta diskriminantni 0 ga tenglashimiz kerak bo'ldi. Va a'miz musbat son qilib oldik. Manfiy sonni qo'yib bilmaymiz. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'ling.